Xo'p, mana yoshlarimizga ko'ringlar, haqiqiy zo'r model ekan mana. Juda ham chiroyli ekan, вообще dahshat, materiallariga gap so'z bo'lishi mumkin emas, do'stlar. Maza qilib kiydi qoni. Mana qaranglar. Rosa chiroyli narsa ekan o'zi ham. Bundan bag'i полный sezoni mashina. Mana цвет ini qaranglar. Mana shu цвет bitta kiyib ber, 老板. 老板. Bitta kiyib ber. Hozir mana bitta kiygizib ko'ramiz, ko'ringlar. Mana shu chiroyli narsa ekan. Kardiganni aytyapman. Ha. Shim bilan, кофточка lar bilan mana. Qarang. Вообще chiroyli turibdi. Belbog'ini ham bayla, 老板, belbog'ini bayla. Ha. 比较卡，我感觉这就躲不开。 Materiali paltoni materialidan ekan. Mayanidan hali eng zo'ridan, qattig'idan bas. Mana turishini ko'ringlar, yenglarini ko'ringlar, orqalarini ko'ringlar. Rosa chiroyli. Mana bu etiketkalarni ham qo'yib qo'yib. Qand model, qand model. Maza qilib kiyadigan ekan, qaranglar. Ha, black, yes. Yes. 老板. No black. Ha, this this ha. Серый цвет i bor ekan, qorasi yo'q ekan mana. Bir, ikki mana цвет i ham вообще o'ta chiroyli bo'lsa kerak, a, qaranglar. Asa chiroyli narsa ekan, нежный. Sotishga ham, kiyishga ham umuman qiynalmaydigan model ekan. 这是 new color。 Ha. Yangi цвет ekan, mana qizil ekan, red. Yangi цвет ekan. И keyin New color. Okey. Mana modeli bor ekan mana. Kostyum fasonda kiyaveraman deganlarga mana juda ham chiroyli, вообще tiniq tikib qo'yibdi. Mana цвет i ham bor ekan. Xullas, modelni вообще dodalari chetda ekan boru. Dodalari. Mana. Umuman ko'rmagan modellaringiz. Mana bu narsa ham tiniq ekan mana. Вообще tiniq. This is yes. 这是 Ha, yes. Ha, mana mashina. Mana model ekan, ko'ringlarchi. Mana. Вообще tiniq ekan mana. Tanlab ol deyapti. Black, black. Ha, mana серый цвет i. Rosa chiroyli turar ekan. Xullas, aloqaga chiqaverasizlar, оптом ga ham. Endi dona deyolmayman-u. Donaga o'zim olsam, keyin dona desam bo'ladi. Оптом ga shuni bizza bosib yuborgani zo'r narsa ekan.